10 kun xudo xolisa turib beradi. Xo'p, buni ham endi olsangiz bo'ladi. Mana shunday qo'yib qo'yaylik. Endi keyingisi Ka'batulloh qo'nishdagi komplektimizni oldingi safar ko'rsatgan edik. Bu endi sal boshqacharoq komplektimiz. Xo'sh, bu biroz qimmat, lekin juda ham yaxshi komplekt. Nimaga desangiz, xo'p, buning ichida 33 ta toshli tasbehi bor. Mana 33 ta toshli tasbeh. Mushkambari, ko'rib turganingizdek, juda ham shirin hidli. Oddiy elektronli tasbeh, barmoqqa taqadigan va Qur'oncha, suvenircha beshiklarning ustiga osib qo'yishadi. Bemalol ko'rsangiz bo'ladi mana. Xo'p, tagida nimalari bor? Buni hozircha aytmaymiz. Zamzam suvi, hidli 99 tali tasbehi. Ko'rib turganingizdek va yana qavalgan qalin joy namozi. Xohlagan rangingizni qo'yib beramiz. Qur'on kitobiga keladigan bo'lsak, Qur'on kitobi to'liq arabchada yozilgan ruchkali Qur'onli Qur'on kitob, tajvidli. Mana, bunda o'zbekcha yo'q. Bu faqat arabchada yozilgan, e'tibor bering, arabchada yozilgan. Xo'p, uni mana shunday qo'yib turamiz. Yana ruchkasi. Bu ruchka hozir bir ovozni eshiting oldin. ...23 xil qorning ovozini o'qiydi hamda 20 ta tilda tarjima qiladi. O'zbek tilida Afzal Rafiqov bilan Shayx hazratlarining ovozlari bor. Xo'p, mana qanday ishlatishni bir ishlatib ko'ramiz. Bu ruchkali Qur'on hamda zaryadka naushniklari ham bor. 1,5 soat zaryadka turadi va 5 soat sizning xizmatingizda. Maza qilib Qur'onni eshitsangiz bo'ladi. Hamda yana 5 ta kitobchasi bor. Muallimi soniy salovatlar, Muslim, Buxoriy hadislari, Haj umra duosi. Bularni xarid qilishga shoshning. Buning narxi bo'lsa 105 dollar. Hamda buning ichida arab tilini noldan o'rgatadigan mening kursim bor. Arab tilini noldan o'rganib, Qur'onlarni inshaalloh yaxshi o'qiy olasiz degan umiddamiz. Va arab tili olamiga o'zingizning birinchi qadamingizni bosasiz. Bu ichiga bonus qilib beriladi. Mana shunday narsa Ka'batulloh qo'nishdagi komplektimiz 105 dollar shuni o'zi. Agar gul qo'shtirmoqchi bo'lsangiz, buning narxi 140 dollar bo'ladi azizlar. Xarid qilishga shoshiling. 35 dollar gulimiz. Xo'p, yana sizlarga bir